Assalomu alaykum, брат im, qandaysiz? Короче, komandir kelib eshik ochmoqchi bo'ladi. Birdan Alloh rozi bo'lsin rejimi qo'shiladi. Bu kim bu? Точка ni xo'jayinimi bu? Ha do'stim, endi sabr qil. Kreditdan qutulib olishimiz kerak. Hayot shu ekanda. Vi bu, vi bu, vi, vi bu, vi bu, vi. Nimaga bular tushunmaydi axir? Bir haftadan beri qancha tirikchilikdan qoldiryapti bular, aka. Men seni ko'ryapman. Qarab tursam, ettiri. Lekin taslim bo'lmaymiz. Bizni лох deb o'ylaydi bular. Aslida ular o'qigan kitobni biz yozganmiz. Yo. Qaytar, qaytar, qaytar. Uyat emasmi? Yoshingizni qarang, uyat emasmi? Ey? Sal uyalinglar, ey. Sal nima qilyapsizlar sizlar? Sal uyalinglar, ey. Alloh rozi bo'lsin. Bittama bitta tiqamandan. Bu kim edi bu? Qodirali? Qaramang, nima deb o'ylayapsiz? Kim deb o'ylayapsiz mani? Qarang, kameraga olmang. Urushmanglar, urushmanglar, jigarlar, urushmanglar. Оп. Ana benzin boshqa. Seni otang ham shunday мужик odam edi. Sen ham shu otang qarab ketsan, мужик san do'stim. Ya o'zim o'lay, Shahlo ko'zlari, ya o'lay bulari. Vo, vo, vo. Ana, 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 ana. Rahmat o'g'allarim. От души rahmat. Ye, ye, ye. Ye, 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 ye. Освободите меня. 6 лет уже, блядь. Когда меня отпустите?